Bu vlogni qilyapman nimaga? Chunki siz 300 kommentariya yozdingiz. Bu uchun kattakon rahmat. Kanalga obuna bo'linglar va video uchun bitta like bosinglar. Assalomu alaykum, bizning YouTube'da ko'radigan insonlar. Bugun bu kanalda yangi vlogger. Bu men. Ha, bu men. Ya'ni Marokashlik qiz Sara. Bugun siz bilan Dubayni chiroyli joylardan birini mazza qilib aylanamiz. U menga O'zbekistonda eslatadi. Davronbek vlogger har doim ayni vaqtda dedi. Ayni vaqtda Dubayda. Ayni vaqtda Marokashda. Ayni vaqtda Koreya janubiya, ayni vaqtda Yaponiya, ayni vaqtda hojatxona, ayni vaqtda oshxona, ayni vaqtda uyda. Shunga men ham ayni vaqtda Dubaydaman. Bu vlogni qilyapman nimaga? Chunki siz 300 kommentariya yozdingiz. Bu uchun kattakon rahmat. Kanalga obuna bo'linglar va video uchun bitta like bosinglar. Masjidga safar tugadi. Dubayni hali ko'p aylanamiz. Hozir esa bir go'zal shahriga safar qilamiz. Menga siz sevgan vlogger Davron Alijonov hamroh bo'ladi. Hey. What's up guys? Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Sog'-salomatmisizlar? Vlog zormi? Alhamdulillah. Sizning birinchi vlogingiz? Ha. Wow, 11:43. Kech qolyapmiz. Yalla, bo'ling. Don't leave me. İsimlari Muhammad Ali Andijondan. Ertalabda meni ko'rishgani Kastım şimdi. Andışı geldi. Aytgancha dostlar vlog Sara'nikiydi, lekin Sara hozir mushuklar bilan band. Oyoq kiyimni sovlas. Alright. Bu yerda bepul kitob, ya'ni Qur'on kitob taqdirlar ekan. Qiziqarli tomoni bor, mana ko'ringlar, koreys tilida, juhutlar tilida, mana yapon tilida. Gollandiya, Portugaliya tilida, lekin mana bu yerda bo'shliq. Chunki bu yerda mana rus tilida. Rus turistlar juda ham aktiv. Istanbulga tashrif qilmoqchi bo'lsangiz, hozir buni imkoniyati bor va aynan shunaqa rasm, videolar olish uchun menimcha qulayroq bo'lgan holat. Hozir ko'rib turgan maydonlarda odam to'ldir bo'lardi odatdagi holatda. Ayni vaqtda odam kamroq, rasmga tushish, ozgina nafas olishga e'tibor bor, faqat maska bo'lish kerak. Maskani tekshirib yurishdi qana. Biz Ayo Sofiya ayni vaqtdagi masjid bir qancha muddat oldin muzey vazifasini bajargan, hozirgi vaqtda mana masjid. Mana uzoqda ko'rib turibsizlar, insonlar bu yerda mana tahorat olib namoz o'qishni boshladi, lekin baribir turistlar masjidni ko'rgani kelishyapti. Excited to see inside.
Mm-hmm. This is Hagia Sophia. Mm-hmm. Used to be church before. Bu yerdan xochlar ko'rsak bo'ladi. Masjid ichida xoch ko'rish juda ham ajib tabir, lekin bu tarix bo'lganligi uchun, Hagia Sophia tarix bo'lganligi uchun saqlab qolingan. Ko'rib turganingizdek, nasroniylar tushunchasi bo'yicha Iso alayhisalomni rasmi berkitilgan, ya'ni ustidan material yordamida mana to'sib qilingan. Tushuncham bo'yicha Hagia Sophiyaning yaratilish tarixiga bo'lgan hurmat yuzasidan bu qoldirilgan, lekin ustidan mana to'siq bilan to'silganini ko'rib turibmiz. Alloh jalla jalaluhu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Umar radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh, Hüseyin radıyallahu anh, Hasan radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh, Abu Bakr as-Siddiq radıyallahu anh. Oldingiz arab tilini biladigan inson bo'lsa, o'qish osonroq bo'ladi. Demek, har bir sahaba, ya'ni payg'ambarimiz bilan companion bo'lgan insonlar atrofida yozuvlar bilan. You know the font that it's been written here? Uh-huh. It's the Osman font. Okay. So it's the same one in Quran. Oh, right. In Arabic, Khat Osmani. Çıkış. Saç en togla. Koyorum ben benim bakıyorum. Joylashamizmi? Joylashamiz. Joylashamiz birinchi, keyin joylashamiz. Turk choyini ichgan odam shuna qolib qoladi. Joylashamiz Turkiya. Ozgina sovuq bo'lib qoldi. Lekin ko'rinishi shunga arziydi. Ha? Xonim efendi, Dubai'deki dostlarınız mı değilsiniz? İstanbul ozoni, ozon aytilyapti hozir. İstanbul en chiroyli qalalaridan bittasi bu Galata Kulesi mana. Orqamizda. Bu yerda Sara bilan birgalashib rasmlarga tushdik. Ajoyib rasmlar. Ularni sizga Instagram sahifamiz orqali havola qilamiz. Kun tugab qoldi dedi. Soat 5 bo'lsa yopiladimi hamma-yo? 5 dan keyin yopiladi. Yopiladi. Demak ertaga qoldi qolgan narsa. Xudo xolasa ertaga. Siz bilan ertada ko'rishamiz. That was your vlog by the way. Say bye bye to everyone maybe. Bye. Say chole shamus. And then like Vasile. Bitta like iltimos va obuna. Obuna bo'lsa. Vlog yoqdiga umiddamiz. Sizlar bilan xudo xolasa yana joylashamiz. Hey. Yes. Hey, assalomu alaykum. Bizning YouTube'da ko'radigan insonlar. Kanal abunalar.
kanalga obuna bo'linglar va video uchun Why not walking? Why standing there? Didn't get ta abone. Ha, bu men. Ah, okay. Ha. Stop, wait. Okay. Ha. Ha, bu men. Yeah. It just takes 36 seconds.